Aziz mehmonlar, chiroyli jo'ragan, selim jo'ragan qishlog'iga xush kelibsizlar. Olis yoqdan kelgan qo'noqlar, jo'ragan oilaga xush kelibsizlar. Hurmatli og'aynilar, Samandar polvon bilan Obidaliga 5 minut vaqt. Qaysi harakatda halol. Shunga qarab harakat qilamiz. Eski.